Juda ham uzoq kutilgan va ayni damda dunyoning eng kuchli smartfonlari deya e'tirof etilayotgan Samsung Galaxy S10e, S10 hamda S10 Plus smartfonlari va nihoyat Toshkentga yetib keldi va biz ayni damda Elmakon do'konlarida smartfonni qutisidan ochib ko'rib, uning xususiyatlari, funksiyalari va yangiliklari bilan tanishamiz. Hashtag ko'rsatuv muxlislariga va'da qilganimizdek, maxsus videoni tayyorlab taqdim etishni rejalashtirganmiz. Demak, biz boshladik. Demak, Android'ın 9. versiyasida ishlaydigan ikkala smartfondan daktiloskopik skaneri, ya'ni barmoq izi skaneri ekran ostiga joylashtirilgan va uni hozirning o'zida sinovdan o'tkazib ko'rishimiz mumkin. Buning uchun sozlamalariga kirib, xavfsizlik bo'limiga o'tamiz. Smartfonni blokdan yechayotganda barmoqni turli xil joylari ekranga tegadi va bunda hech qanaqa muammo bo'lmasligi uchun har bitta qismni skanerdan o'tkazish kerak bo'ladi. Mana, demak, hammasi joyida. Ko'rib turibsiz, Samsung Galaxy S10 da bitta kamera, ya'ni old qismida bitta sensor mavjud. S10 Plus da esa ikkita sensor o'rnatilgan. Ikkala smartfonda ham uchtadan kamera mavjud. Ya'ni u uchta kamerani ham har bittasi uchun alohida vazifalar belgilangan. Masalan, bu smartfon boshqalarga qaraganda atrofni panorama suratga tushirayotganda juda ham keng burchak ostida tasvirga tushirishni ya'ni uddalay oladi. Oddiy fokus rejimida qanchalik chiqib turasi, mana atrofni ko'rishimiz mumkin. Ana endi panorama rejimida. Panorama rejimida atrofni mana ko'proq burchak ostida suratga olish imkonini yaratadi. Va aytishimiz mumkinki, AnTuTu benchmarkda eng katta balni albatta Samsung Galaxy S10 Plus'ning eng katta varianti, ya'ni 12 GB operativ xotira, tezkor xotira va 1 TB doimiy xotirali talqini egallagan, eng katta balni egallagan, lekin hozirgi kunda afsuski hali sotuvga chiqarilgani yo'q ushbu eng kuchli modeli va aytib o'tishimiz mumkinki, ushbu smartfonlarning barchasiga micro SD flash xotirani o'rnatish mumkin va 1 TB smartfonga ham hattoki 512 GB flash xotirani o'rnatsa bo'ladi. Shunda doimiy xotiralar hajmi 1.5 TB yetkazish mumkin. Hozirgi kunga qadar mana shu kuchli smartfon bilan internet orqali virtual tarzda tanishib kelayotgan bo'lsam, endilikda qo'lda ishlatib ko'rishga ham muvaffaq bo'ldim. Taassurotlar juda ham zo'r. Birozdan so'ng hashtag ko'rsatuvida aynan mana shu smartfonning crash test videosini ham tomosha qilishingiz mumkin bo'ladi. Unda biz uning korpusining chidamliligini tekshirib ko'ramiz va albatta Galaxy S10 smartfonlarini yurtimizdagi Elmakon do'konlaridan bemalol kelib xarid qilishingiz mumkin.